O'lsang kim yig'laydi? 11-bob. O'zing bilan o'zing gaplash. Ko'p yillar burun hali huquqshunos bo'lib ishlayotganimda va moddiy muvaffaqiyatlarning ko'plab tuzoqlariga ilinayotganimda James Allenning Fikrlayotgan odam kitobini o'qib chiqdim. Kitobda inson ongining besarhad qudrati haqida so'z borardi. Ma'lum bo'lishicha, u reallikni shakllantirish hamda hayotimizga buyuk ravnaq va buyuk baxt-saodat jalb etishi mumkin ekan. Bundan tashqari, kitobda biz har kuni foydalanadigan so'z va tilning qudratli ta'siriga alohida o'rin ajratilgandi. Ular yorqin fikrlar yo'lini ochib beradi. Men zavq-shavq bilan turmush donoliklari va o'zini-o'zi kamillikka olib chiqish haqidagi yangidan yangi asarlarni o'qiy boshladim. Va shu jarayonda haqiqatan ham biz har kunlik muloqotda foydalanadigan so'zlar hayotimiz sifatiga juda kuchli ta'sir etishiga va unda o'ta muhim rol o'ynashiga ishonch hosil qildim. Bu bilim esa menga bizning har birimizda har kuni har soatda, har daqiqada ichimizda kechib turadigan dialogga quloq tutishga hamda o'z-o'zimga aytayotgan so'zlarning mazmunini yaxshilashga va'da berishga majbur etdi. Buning uchun men donishmandlar bundan 5000 yil burun o'ylab topgan usulni qo'lladim. Natijada hayotim ko'p jihatdan o'zgardi. Usul esa juda oddiy. Bor yo'g'i biron jumlani tanlab olish va to bu jumla ongingizda ustuvorlik kasb etib, shaxsingizni shakllantirishni boshlagunga qadar shuuringizni kun mobaynida uni bir necha bor qaytarishga o'rgatish. Agar sizga, misol uchun, tinchlik, xotirjamlik zarur bo'lsa, jumla uni mantra deb ham atashadi. Mana bunday yangrashi mumkin. Men xotirjam va hayotdan mamnun odam ekanligimdan benihoya baxtiyorman. Agar o'zingizga ishonch talab etilsa, sizning mantrangiz mana bunday bo'ladi. Men o'zimga o'zimning ishonchga hamda tiyib bo'lmas jasurlikka to'la ekanimdan baxtiyorman. Agar so'z moddiy ravnaq haqida borsa, bunday deyiladi. Men hayotimga pul va yorqin istiqbol oqib kelayotganidan mamnunman. Ishga borayotganingizda yo'lda, navbatda turganingizda, idish-tovoq yuvayotganingizda o'z mantrangizni shivirlab takrorlab turing. Shunda siz turmushingizning samarasiz davrini hayotingizni yaxshi tomonga o'zgartirib yuboradigan qudratli kuch bilan to'ldirasiz. Bir oy mobaynida o'z mantrangizni kuniga kamida 200 marta takrorlang. Natija hayratga soladi. Siz hayotingizda yetishmay turgan xotirjamlik, maqsad sari intilish va baraka sari ulkan qadam tashlagan bo'lasiz. Donolar bejiz aytishmagan. Ko'ngilni yashnatadigan so'zlar injudan ham qimmatliroqdir.